Tomoq og'riydigan qizlarimizda homiladorlik kuzatilmasligi nima bilan bog'liq? O'zi nima uchun tomoq og'riydigan qizlarimiz homilador bo'lmaydi? Mana shu sabablarga bugun javob topamiz. Tomoq og'riydigan qizlarimiz xalq tilida angina deyiladi, meditsinada surunkali tanzilit deydi. Ya'ni bodomsimon bezlar, tomog'imizda joylashgan bodomsimon bezlar doimiy yallig'lanishi bu angina kasalligi deyiladi xalq tilida. Meditsinada bu surunkali tanzilit. Surunkali tanzilit bu nima degani? Doimiy ravishda har xil shart-sharoitlar ta'sirida muzdek ichib qo'yadi ayollarimiz, sovuq narsalar iste'mol qilishi yoki sovuq ob-havolarda yoki bo'lmasam basseynlarda cho'milish natijasida tomog'da infeksiyalari qo'zg'ash kuzatiladi. Ya'ni tomoqda yashaydigan doim streptokok infeksiya u shartli patogen hisoblanadi. Shartli degani ma'lum shart-sharoitlarda u rivojlanishni boshlaydi. Ya'ni bodomsimon bezlarning yallig'lanishi organizmga doimiy ravishda o'zini zaharini chiqarib turadi. Bu organizmga chiqaradigan toksin tuxumdonlar faoliyatini ishdan chiqaradi. Ya'ni tuxumdonlarda ovulyatsiya bo'lishini, follikula yetilishi, yorilishini buzilishiga olib keladi. Qiz bolalarimizda bu hayz buzilish kuzatiladi. Bunaqa qizlarimizda doimiy ravishda hayz buzilish, hayz kechikishlari, vaqtida kelmasliklari holatlari kuzatiladi. Yosh kelinchaklarimizda homilador bo'lmaslik, ovulyatsiya holatlarini buzilishi, ya'ni qon tomirlarni zararlash yo'li bilan bachadonda ichki qavati endometriy tagida qon tomirlar zararlanish yo'li bilan homila o'tirmaslik holatlari kuzatiladi. Ya'ni bu bodomsimon bezlarda yashaydigan streptokok infeksiya organizmga doimiy chiqarib turadigan zahari, toksini natijasida ayollarimizda buyrak siydik yo'llarida doimiy shamollashlar, buyrakda yallig'lanishlar, sistitlar. Ya'ni ayol yaxshi yuradi, lekin doim sistit qo'zg'aydi, hayron qoladi. Nima uchun menda doimiy sistit bo'ladi? Demak, doimiy sistitlar qo'zg'aydi. Qo'l, oyoq bo'g'imlarida og'riqlar kuzatiladi. Doimiy bosh og'riqlari. Bunaqa qizlarimiz doim og'riq qoldiruvchi dorilar ichishga majbur bo'ladi. Biz bilamizki, og'riq qoldiruvchi dorilarni muntazam iste'mol qilinishi follikulalar yorilishini buzilishiga va homila bo'lmasligiga sabab bo'ladi. Demak, agar sizda hayz buzilish kuzatilyaptimi, albatta o'zingizni tekshirib ko'ring. Balkim sizda tomog'ingiz doimiy ravishda og'rib yurar. Bir yilda 2 va undan ortiq marta tomoqda og'riqlar bo'ladigan qizlarimiz, tez-tez gripp qaytalanadigan qizlarimizda hayz buzilishi, homila bo'lmasligi, homilani rivojlanmay qolishi, o'sishdan to'xtab qolish holatlari kuzatiladi. Agar sizda yuqori sanab o'tilgan o'zgarishlar bo'ladigan bo'lsa, albatta lor shifokoriga ko'rinib, tomoq infeksiyasini o'z vaqtida bartaraf qilishni tavsiya qilamiz. Shu kabi foydali ma'lumotlarni ko'proq ko'rmoqchi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bizni kuzatishni davom eting.